Islomiy davlat g'arb siyosatdonlari nazarida bugun global bosh og'riq. Bir tomondan ular bu tashkilotning naqadar qudratli ekani haqida gapiradi. Ikkinchi tomondan boshqa ekspertlar fikricha, vahshiyona mafkura o'z boshiga yetadi. 2001-yil 11-sentyabr xurujidan so'ng AQShning terrorizmga qarshi kurash strategiyasida bunday ko'lamdagi ulkan fojianing qayta yuz berishiga yo'l qo'ymaslikka asosiy e'tibor qaratildi. Jangarilarning o'z vatanlariga qaytishi ham oddiy holga aylandi. Markaziy razvedka agentligi ma'lumotiga ko'ra, jihodchi guruhlarda 30 mingdan ortiq xorijlik bor. Ularning 3 mingtasi Yevropadan. Mojarolarga botgan yaqin sharq va boshqa hududlarda davlat institutlari ishdan chiqqan. Ularning o'rnini Islomiy davlat kabi guruhlar egallamoqda. Tahlilchi Brian Jenkinsga ko'ra, o'g'irlikka asoslangan bunday boshqaruv uzoqqa bormaydi. Ular yangi hududlarni egallab, banklarni o'g'irlash, avtomobil, qurilish texnikasi va boshqa qo'lga nima kirsa, hammasini sotish evaziga kun ko'rishyapti. Bu ketishda ular bir kuni yoriladi. Ular yuz tutayotgan bundan ham katta muammo guruh a'zolarining vahshiyligidir, deydi xavfsizlik bo'yicha sobiq rasmiy Filip Matt. Odamlar mendan ishlarimiz qanaqa deb so'rashadi. Men ularga g'oyalar urushida kim yutyapti deb aytaman. Oxirgi 15 yil ichida faqat begunoh odamlar o'ldirilayotganini musulmon dunyosi ko'rib turibdi. So'rovlarga ko'ra, aksariyat musulmon o'lkalarida aholining katta qismi tinch aholiga qarshi zo'ravonliklarni qoralaydi. Madning aytishicha, islomni dushmandan himoya qilish uchun bunday usullardan foydalanishni musulmonlar hech qachon oqlamagan. Musulmon ulamolari shuningdek, o'tmishdagi xalifaliklarda fikriga qo'shilmaydigan har qanday odamni yo'q qiladigan zo'ravonlar emas, balki musavvir, san'atkor, kashfiyotchi va taqvodorlar ko'p bo'lganini aytadi. Xalade Franceski Behzod Muhammadi, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.